taraqqiyot bugun otar xandalar, mukarram yaralgan inson ustidan alhol oilalar parokandalar. Telegram dastidan, WhatsApp dastidan bu qizmi, yigitmi nechaga chiqdi, o'ynab siltalarlar zoti naslidan, yotoq ishlari ham ko'chaga chiqdi. Telegram dastidan, WhatsApp dastidan xabarlar yog'lar, so'zlar tolmaydi. Ajratish imkonsiz yolg'on rostidan, o'lik ham bemalol bo'la olmaydi. Telegram dastidan, WhatsApp dastidan qizlarning holiga maymunlar yig'lar. Kutmagan edi-ya sodiq do'stidan, sir degani bugun umuman yo'qlar. Telegram dastidan, WhatsApp dastidan buzilmoqda bugun bayramu to'ylar. Go'yo chiqib qolar shu kun qastidan, inson hayotiga xiyonat bo'ylar. Telegram dastidan, WhatsApp dastidan odamzod umrini qildilar o'yin. Har kim qo'rqib qolmish kamu ko'stidan, ko'zlar moralar ne bo'lar keyin. Telegram dastidan, WhatsApp dastidan ne bo'lar oxirda bunga javoblar. O'ylasam ter bosar u kun qastidan, qulamasa edi do'zaxga ko'plar. Telegram dastidan, WhatsApp dastidan azizlar bir xitob aylayin takror. Voz keching ko'nglingizning bu sarmastidan, insonlar umrini aylamang abgor. Telegram dastidan, WhatsApp dastidan. Some